Ma'qul. Maqarang boshliq. Ben onu neç gün bo'ldi izlab beryapman. Onu bek aldirashgan 100 so'ram ko'rish bo'lamidi? Siz xotirjam bo'ling. Ben imkon qadar men yezib tuturay. Ha. Ben turgim tushdan keyin berib ulardan telefonda aloqalashdim. Ha. Ular shu o'zida vaqt chiqdi, men bilan aloqalashganligini aytdi. Orada buni siz xotirjam bo'ling. Ha. Ben vaqtida bitirishga tirishay, bo'lamdi. Ha? Ma'qul. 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 Ma'qul, ma'qul, ma'qul. Ma'qul. Ma'qul, shunday bo'lsin, ma'qul. Ekan? Idardim bundan da. Kerak turdi mana shu yerda. Nima shunchalar teklif qildingiz? Mana shu ssenariyni shundan. O'tganda yezib bitirib olgandan so'ng Qarang, u emas, men boshqasi mana bu. Voy, siz birdan lezyutsiz qo'sina. Nimani birdan lezyutsiz bu? O ayrımlarsa, bu ayrımlarsa, ma bir ikki shaxsni tanishtirgan bir senariy. Ben bunu yezish uchun cho'qim o shu ikki shaxs bilan men o'zim yuzlarni ko'rishib, uniki material iyi bo'lib yozmasam bo'lmaydi buni. Endi shu ikki shaxsni izlab berib ko'rsangiz bo'lmadimi? Ben hech kimga ish qilyapman. Ko'rishdim-ku. Ko'rishkim bo'lmasa, ular aldirash qanday qilaman? Sen bağlamadın mı? Voy, tam chiqmadim. So'ramizga sizmi? Bu idoraning qiziqganda, benim yezvatsiz go, kecha yezvatsiz, kunduz yezvatsiz, o'yini ish qilyapti, balla. Voyjon, qish yezvatsiz, yozda yezvatsiz. Bo'ldi. Bergan pulning tayini yo'q. Bo'pti, ikkita bir kuni chiroyli choy damlab qo'ydim. Issiq choy sabr qo'yam. Ana yaxshi. Arslanla birlikte. Nima? Chiqib ketdi. Ben birinchi ish qildim ha? Dudana iyi qo'shimdi ben. Nimaga? Eqa. Eqa? Kesalaydi. Arslan. Qo'shimdi ha? Nima qilmoqsan? Rostdan nima qilib o'xshadingiz? Arslanni bu qo'nchoqni hujron tuzib iyiq bilan o'xshash to'qibsan. Bu do'stimning olmoqda qarsam ko'ygim keldi. Xo'roq qoldi ha. Ana to'y. Balam, ben siz ne çıkarttın dedim o fikrinizde diyen gibi ne asas hocam? To'yimizga bunda qo'nchoq, haykallarni tizmon kesib qarab qoladi o da. Hem sizin çoğu oldunuz. Demiş bunu tuzulib nima qilasiz? To'pulsun, bo'lmaydi da. Hem tizmaganda, bunu fikrinizda gap topadi. Men işte satma. Bu chiroyliq. Bozma satma. Balam, siz mi setemez? Siz shunda chiroyliq. Lekin odam chiroyli bo'lish uchun qalbi go'zal bo'lish kerak, axloqi go'zal bo'lish kerak. Undan keyin odam to'liq go'zal bo'lgan bo'ladi. Tushundingizmi? Bu joyda diqqat qiling ha. Siz yaxshi. Gaparing ha. Do'stingizni elab. Judadan yumush qilsin. Idorda bergan senariy. Barchasi. Assalomu alaykum qizim. Dadingiz bormi? Ha, dadam. Dadam yo'q. Voy. Voy, assalomu alaykum. Alloh ibrat bersin. Ikirla. Ha? Shukr tamam. Yaxshidingiz. Yaxshi. Telefoningizmi ilinmaydi? Boshqa avarqimizda telefonimni aytib etgan. Ssenariyni qanday olib ketirasiz? Qurilmasi asos jihatdan kallamda bor. Endi 5ni boshlab qo'ydim, lekin buning sal vaqt kerak. Bo'lmadi ukam. Bu vazifani tushirib olgan 2 oyda ish ketdi. Ketarlik rasxotlarni tayyorlab qo'yganimga 1 oydan oshdi. Bu ssenariy tirchib bitmasa, buni qanday qilamiz ukam endi?
Ben bu senaryo deganda yozaman deb yozgan narsa emas. Bu butunlay ijodiyat bo'lgandan keyin menga ozroq vaqt kerak. Uning ustiga bu ishkalan bilan faqat aloqalashamadim, ko'rishib bo'lmadim. Berib ko'rishib boqamsiz ya. Ben bordim, yerim 6-7 qitim bordim, o'ylargacha bordim, ishxonasiga bordim. Birisi xizmat bilan oldirashgan, yana birisi doim operatsiya ustida ekan. Tunigimni bordim, berib yarim kundek tursammi operatsiyadan chiqmadi, shuni amal olmay inib keldim. Oxirida telefon nomerimni qoldirib qo'ydim. Agar bir mumkin bo'lsa, men bilan bir aloqalashsanglar deb. Ko'rishamedim, nima ish ko'rishamasiz? Aman qilib ko'rasiz bunda. Shu men hozir sizga da'vatimga shu amal bo'lmayapmanmi? Ya bo'lmasa idoradan bir ko'rishib, o'rindagi men bilan bir ushqachiz shu. Nima bo'ladi? Endi menga bek besim qilaversanglarmi? Ijod etgan besim bilan chiqmaydi shu. Asta. Bu ssenariyni tezroq bitirdigan ishni qiling fikr. Film ishlash gruppasiga ssenariyga qarashlik qildi. Men bir kun vaqt chiqarib, ishkalarni yana bir izlab qo'y. Agarda kerak bo'lsa idoradan tunishtirish apiray. Bu filmni 5 oygachilik bitirdigan vazifamiz bo'pti. Uning ustiga filmni yuqoriga mukofotga yo'llamoqchi. 5 oygacha tutmasa, yuqori qanday javob qilamiz? O'zingiz o'ylab toping. Rejissor ko'rashdimi siz bilan? Yo'q. O siz bilan ko'rishimni da'vatqan. Balkim o'sha chiqishga ko'rishib qolamiz. Bo'ptam sizga men qaytay. Voy, o'tirib bu baliq chaydamlasin. Boshdan keyin bir. Alloh saniya ish ketgan bo'lmasa, Rahmat. sho'rib bo'lsin salatni. Rahmat. Oi? Nega? Elbette. İşkerimden görüştü. Ko'rish bo'ldi degandan so'ng? Voy telefonda görüştü. Onun kızını bek aldırışga emasmi? Nechqatim izlab bir topama oldim ha. Filmni boldiroq berib. Ishkira oldida saqlab turib qo'y. Voyja, sizning idoram qiziqga o'nchidan muhim odam bo'lsa o'zlari ko'rishib, tayoq qilmasin-da. Xizmatimizda shu xizmat shu tursa. Buga bir oram olganda Muzaffar, men uydagi nurg'un narsa tugabdi, ushaq chek bo'lamdi, moy go'sht bo'lamdi. Shu bugun bir billa bozorga chiqib, narsa kerakligini to'liqlab olamdi ekan desam. Avval yana o'zingni chiqib xalqqa narsa bag'ishtirib. Ha? Ya Allah, bu idora olam toz qiziqga, endi uni yozdaydi, buni yozdaydi bergan. Voy bo'ldi nima? Yizmatsa qo'ydimi? Ya uyni ishini qaror bo'lmasa, ya bolalarni. Bak kallam bedeme saptısına bak keş kat kılayım anla oldu. Ams go'sht tugabdi, go'shtni siz og'ash kirasiz. Ama aklımda koyaya kasapla. Faklandı bunu söyle bek ağaç kasap. Ha, ma'qul. Eslaş kıladığımız kasallıkın değil mi amca? Yazıcılığın taşap kasallıkını bir kılayım ki ya. Kollarım olsun bir majriyatı. Yana bir davamiz ki ponse. Oldu demek. Ma'qul bek kesh qanman. Ha. Uf, va ish yana o'zimga qattiq. Ha, keldingizmi? Ha. Kelsin. Qanday ko'rishyapsizmi? Qanday ko'rishni? Et deganda biri. Siz saqlab turdim. Yo'q. Biz oldirishganda. Bizim bir ko'rish bulamdan küçük doğalaysiz onu arqıda yugulun. İdaranın qiziq kelaymi? Bu vazifani topshirgandan bir idora kelib chiqqan uchrashtirib qo'ysa bo'lmamda. Tamam kılmalı mı? Qo'ydim shu sizni kesib saqlab turgan. Ha. Kasnafını gösterip yapardın mı? Kasnaf. Siz tez tomoq yengizmi? Bunu süpermarket fakat bir kim kıran? Ben hazır hesaptım. Abi kızlar can yok mu da? Nasıl eşkal? Nasıl eşkal? Da.
Assalamualaikum. Voy, alaykum assalom. Mana kanalda Mana tavallama yaxshimi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Jiqotmi? Hayya, nima keldi? Ha, qanday ishlar? Yaxshi. O'zingizcha yaxshi turibsizlar? Yaxshi. Men idora chiqmagandan sizlarni ko'rsatib bo'lamadim. Saniya, bir choydan mana. Mana. Aldın kuni İbrahim kim kelibdi bizning film mudirchi. Shu kelib ssenariyni ishtirok bitirib bersam oldi deb promoji besim ishlatib ketmoqdi. Men shu ish uchun kelgandim. Rahmat sizga qolgan. Aldın kuni deganda sizlarni ko'rishib qolarmiz dedim. Ana shu ssenariy qo'limizga tegmasa, biz hech chiqib bo'lmaydi ekanmiz. İdaradikini plan yo'lamamiz deb to'l oldirib promoji oldimga yuklab o'tiribdi. Ana ssenariy qo'limizda bo'lmasa, shu ehtiyojli artistni tanlab, shu ishning beshini boshlaydiganga bizmi qochib. Shuni bir tezroq bitirib beramdiki degan maqsadda aytib ketdim. Ben bu işkelimlerini tak ko'rishib bo'lamadim shu. O'limdagi aldirashgan xizmati. Shu bilan bir ko'rishsam, ssenariyni pichoq bitirib oldim. Tak oldimda men kelgan. Chapinimiz bilan Bismo. Voy, qanday ahvolimiz yaxshimi? O'tiribsiz salom. O'tiramiz. Qani bir og'aч o'tiraman aslida. Ya Allah, Murat Rejissor. Sizlar idoradagilar sepen ishib o'tiramsizlar, nima qilsizlar? Hozir. Kunda degan chiqdi-ku. Saqchilik ko'rishdim, doktorlik ko'rishdim. Bir oy oldi biz shu saqchi bilan doktorlik ko'rishishning gibi. Ya ko'rish bo'lamidi? Qanchaylar? Ya sizlarni bir idoraning o'rnashtirgan ish bo'lgan ekan bu. İdoraning rahbarlari berib o'z ko'rishyapti, idoraga akilib ondan chaqamabdi. Hay, o'zini ko'rishsin, ya'ni men ko'rishgandek o'xshash ko'rishdi yana. Endi xizmatchilik shunday bo'lib qoladi ekan qara. Ha, o'zimcha men qo'limdagi kitob tutdimmi yo? Ha, uningmi bir ozroq chalg'is qolgan. Shuni bitiribmiz deb shu ishlarni yuribdi. Shu oldin kuni shuni tutdim. Maktabni bitirib olsanglar, yani unga masnariya tushirdim. Ha, buningmi tezroq plan yo'lang deb oldirib o'tmamdi. Ha, shu biz ma'lumot tuntish bosqichida ma'lum planni tushunsak. Eng qadar tezroq tutdim. Tabak şey dedim ya, Murat mahkemede akşam kaçırmışsın. Hey, rahmat. Ben bağırma. Ben onu bir nakmeden konuştum. Vay bir aran kelgende hemen. Koş, pesti dolu maşını sakla. Ya ballı mısın? İdarına ballı oğlum. Evde kıştan olmak ya. Biz sen oturayız. Allah, bu korkunç. Başını böyle tutarak tuturum dersin. Tamam. İmkan kadar. Bolu. İspanyolunuz var? Ya bir ismi değil mi? Ha, görüşemedim daha tutan hemen. Ne olacak? Asas o zaman eski kaldırımını biz koydum hem de kağınını. Halen bir köşet geldikken toplat mesela. Esat nüfus emez mi? Bulan mesela kısan. Oğlum, asas kurulumlarını bir konuda bir meydanlarına aile şuna mı ses koydum? Bana. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Muzaffer var mı da? Bak. Aleyküm. Zafer. Ha? Nimet geldin. Assalamu alaikum. Kandarak. Gelen oradan tutulmuş mu? Cızık mı? Yaxşı. Bu ne? Yap. Ha, ne bu? Ma mühim neyse. Belen tutulurlar. Yaxşı. Şimdi tezgahı koyayım mı? Yapma. Smaysla bu da. Ma ne men köstüpe ya. Ma bu. O xorazan mısın? Gördünüz mü? Lav kıptırdı. Yerlik oğutta. Yerlik yemteleyen çamğı. Bu çamğının payısı naydı köp. Ma çamğını sınağı. Göğüşüne koşmayla ayrınla. Soğusasınız. Şunda kıptırdım çıkdı. Onun üstüne bu çamğı degende vitamin P, C. Hemiz tuluk. Hemiz kıvet oldu. Atayın ağaç geldim sizge. Rahmet. Demek yapatat kelgensiz bunu. Bu. Allah'ın ıskılap teslim başta ısmına okşmam da. Sıkmaydı gelsiz. Pekiştirin
başını ıssız kılsa, he? Aydın benim sen durgansız, he? Olmaz kalıştırmayla bu kaldı bir çıkar. Aşçam onu bir aşkana ekreteyim mi? Ben özel ekreyim. Siz öldüremezse bunu... Ben yerden işleyeyim. Ben yerden işleyeyim. Özünüzü bir ekran tutuşturun. Bir de başka işim yok, ben yerden bir şey. Ne koysak ola? Aşkana koy. Bak Ahmet Mehmet'in gelgen doyunu. Bu. Siz de var. Üzerinde... Esta, siz avar kılamayın mı ande? Bilen tudunuz. Yaxşı, yaxşı. İşleriniz kandarak da şafon. İşte hazır yaxşı. Kötü kaldınız mı? Adam degan nima ko'nmadi deysiz. Ko'rib ketdi. Uning ustiga o'shanda atalig'i demli kunni ko'rishib turdik emas. Ben sen usuğantın yok ki şire ya. Özgürüş zor. Koy. Başlangıç sonda. Hay. Bu koçu karşınız hemmeden maşinası varken, memnun yokken. Şu 95'li maşin sıfırları ettim. 95 lan? Bunu oyununuzda asareteye katışıp koyamsınız ya söz edip mamsız. Ne? Üzemeyi değil mi? Kendini işitip düşünmedin size. Yok ya tıkır Ballarınızı çıkarıp aldık ha. 67'nin edimi turup rılık düşmeyin. Ben arasam o 95'ten maşinası bizi bağlamam da. Maydasısız uçmuş değil mi? Peskibek bana da açın başınız. Ama bu şey yolla sen işini ısrar koydu benimki. Sana Bu değişiniz. ne ki karşınızda ışında. Urumuşta kızıl çırağı tuğan. Edimi hatırcaya mağını koymay. O kızı sıra olmuş bu. Mayda kızı sıra olmuşsa katlaşmak çıkmadı o. Bu sizden görüşeşki aldıradan ha. Yolda kirip aslan besleşkendeki emme kızıl çırağı laptı değil mi laptı diye. Aşı may beslep güzel yürüp olmadı. Biter gittim. Oy onda kılma onda kılsınız bu. Hayatınızda oynaşkan bunu siz. Oy, hiç kim yok ya, yok saçım yok ya, üte bitti böyle. Sakçı bulmuş mu ha? Şüpheli üskürü var yerde. Kırıp kalam da. Allah, onu kapılmaz mı? Şu okumaya girişke kaldık aşında aldıran gibi ken bana. Ya toktan. Mühim bir iş var, mühim iş. Buyum bakallarınız var. Sayısız ne oldu? İsmim Bağakçı. Mabet. Şike. Yani kimdi o? Yani kimdi o? Yoksa siz? Vay. Hey kile. Sana haberiniz yoksa var? Yaxşı. Kile. Vay bak kasyamak için geldi sizden. İdare bir neçe bize de gelsiz oturuşan Allah'tan bu köşkleydi. Vay kile. Vay ben ne çıkarttım bazen kalsam sizi tapamayım ama ben kaldırış gelsiniz. Yakınızda kızlarınızda aldaş oluşu. Allah yaşasınız. Özünüzün müşülükü yaxşı faaliyetlerinizni bana bir sözlep bergen bolsanız ben şunu bir paydalanış material qilgan bo'lsam deb o'ylab shu sizga aytdim sizdan. So'zingiz hozir shu Qumul Chex idorisida. Konuşan cemaat idaresi. Saniye. Qanisiz? Ma mening yozganlik ssenariyimning dastlabki nusxasini ko'rdingizmi? Ya. Ne koydunuz? Misha qo'ygan aniq ismdi bor. İşte pamanızı aktır koy. Voy aqtumga yerim qamidi deymi? Ne ketdi bu yozgan narsan? Va qardim bo'ldi. Xizmatim bilan qarab.
Ballarni qarab boqayman. Ballarni o'y nima ish qildi u? Aytganda ballar bo'lmasa. Ma tashaqindiga adash kirgan vaqtda men o'sha qo'ygunim aniq esimda tursa bilan nega tutdi bu? Ay, tashaqin bag'oqlarni yug'ishtirib somkisidan ichkatdim ya. Elim yaxshi telefonda izoh chiqarmana bir tutuq boqayman. Assalomu alaykum. Ben Muzaffar. Ha, yaxshi. Bundaga hayatın siz bag'atga kirgan chog'da shu meni bir materiallarim bor, shuni qo'shib eshitib qo'ygansiz, ha? Ha, to'g'ri. Ajbirlash varaq to'g'ri. Ha. Yo'q, aşkıpsiz. Kim bo'pti? Ma tashaqin degan kallasini zig'zag'lama saran. Pachkaga o'xshaydi deb ichda axir to'ltash tutdi. Men chiqib qarab boqayman. Ne qaraysiz nega? Axir bedali chiqib qaramsiz. İlgari bir saranım ekan bu. Kishi vaqt anasi bo'shkini jiqtirib deb monstrga ketgan saran o'xshaydi buni. Ma buni deyken ma tashaqin degan saran bo'lsa lekin ikkinchi bir darsimiz ular. Ha, men boshlab aytdim o tashaqinni. Nusrasi yozolmaydi, saran qoldi. Nima saran oldu? Emmi saran mı kalırsınız kızlarıma saranlar? Sefer. Kompüter saqlangan bu ne? Nimini kompüter saklaydı o nimini? Bana icat etken bunda ilham gelgen yazgan neyse bu. Bak kaçan ilham gelgende bu kompüteri sıfırdan koşup koltuğum hem ne söyleyip şuram değil mi? Bak kol yazma dedim bu kol yazma. Kol yazım bulam da pik yazım bulam neymiş miydi? Ma vakı. Cep 3 oldum da taş maymun bakakka. Ne hoş olgun. Başlarıyan ahiriz bitirdim. Ya Allah mübarek olsun. Hani boz bitkizipsiz. Ha, hürmetli taş bakak. Man köyünüp, ötken boz başlarıyan taş etmegen boz ne yapıpsın ona isteyi bu? Şunu dememsiz. Peki o biçarada mukastan kımıddın ha. Ay, ispapsız koyana. Nakıl, var ben bir aperatif bileyim. Müzeffer. Saatmiş vak oğandı mı? Vay, bana film müdüründen restoran bir taşlap bir ay aç biçarın bir vaxtı uflusun. Elim onu söylep, menden bekerek ciddileşip oturdu. Adam olmaz benim oturun ha. Nege? Başsız bargaya. Oturun. Hiç ne var ki bu? Ben oynayan olmayayım bala. Nemi gördü. Boptu bir aşkını hatırcam kılın ha. Oldu makul. Bekes kama ha. Ha. Oy. Kelin. Yaxşı tutdunuz mu? Snaryanınızı bitirip boğandım. Şu sizni hatırcam kılıç için snaryanınızı uyuңuz ketmangan. Deyiş bolğandek men özünüzüm kepsiz. Öykirli. Boldukam, rahmat öykirmey. İdaredan tilip o'qibdi. Siz yozgan ssenariyni bir yil ishlaymaydigan bo'pti. Shuni sizga deb qo'yaylik deb kelgan.